Hakikaten şu payda şimdi hem de bo'ladi bunaqa qiyin holatlar, moliyaviy krizis paytida aytadiku, hayot oson emas, lekin uni yengib chiqish uchun harakat qilish kerak. Bu shunaqa paytlarda men o'z maktabda Uchtepa tumani, Chilonzor tumanida 2-8-maktabda fransuz tili o'qituvchisi bo'lib ishlaganman. Mana aytib o'tdilar, O'zbekiston davlat jahon tillari universitetini tugatganmas. Endi Toshkentda yashash yaxshi-ku, yuz bo'lmasa endi oson emas. Qiyin. Bittamiz oyligimizni kvartiraga to'laymiz, bittamiz oyligimizni yeb ichamiz. Biz uchun muvaffaqiyat shu o'sha oyda qarzsiz chiqish. Men bu yo'l o'yladim shu narsani. O'sha paytda rasxodlar uchun daftarim bo'lardi 96 marob. Lekin men olayotgan daromadim o'zi, olayotgan oyligim 96 marob daftarchalik qilinmas edi. Men demoqchimanki, o'sha paytda ham rasxodlarni yozib berardik. Lekin hozirgi kunga kelib shunaqa kunlar keldi, daromadimiz oshdi, lekin rasxodlarni yozmasak ham bo'ladigan kunda kelar. O'sha paytdagi endi bir xonalik uy olish orzuyimiz, qanaqa qilib bo'lsa ham uy olmasak, yoki bu shahardan ketish kerak, yoki uy olib, boshpana qilib, krisha qilib yashash kerak. Bir kuni marshrutkada ketayotsam, bitta ayol katalog varaqlab ketayotgan ekanlar. Oriflame katalog. Juda ko'pchilik kuzatuvchilarimiz biladi, Oriflame mahsulotlarini hamma yaxshi ko'radi. Bitta divaynator zakaz qildim. И анча пайт отты, уламанге домашний номерымызге телефон қылды, барабан номерлер болды. Хозыр хам ана қолыда телефон, айфонлы, трой даврда, мобильный даврда яшаямыз. И кеген, наулай айттылеки, заказыз келді, қызым, оп кетенді, дәлі уларге бордым. Білас, може, бірінші таусырат манда джойлы қолды. Яни ула, манге атырымы беріп, шунча бюджунаты бармадылы, ула манге келін, өттірін, бітті джойлы сұхбат қыледі. Мәсіліге Mana shu joyda shunaqangi qilib og'zim ochilib qoldi. Qanaqa qilib o'rganish mumkin ekan bu kompaniyada. Chet el sayohatlariga borganman deb albomlarni olib chiqdilar. Hozir albom qani, hammani qo'lida telefon, Instagramida, Facebookda albom. Ras o'sha paytda menga aytdilar-ku, ular sizni nima orzingiz bor qizim dedilar. Begona ayol, begona inson sizni orzingizni so'rash. Mani ota-onam 600 km uzoqdalar. Mani orzuyim so'ramaydi. Turmush o'rtog'im har kuni men bilan birgalar. Lekin men ularga orzu haqida og'iz ochmayman. Sababi tasavvur qiling, oyligimiz zo'rg'a kundalik hayotimizga yetib turgan bir paytda. Lekin mana shunda ko'zlarimga yosh keldi beixtiyor, ular menga suv berdilar-da, gapiring dedilar. Men aytdim, men Toshkentda uyimiz yo'q, qiynalyapmiz, oson emas. Ketamizmi, qolamizmi deb yuribmiz desam, qizim bitta 2 yil mana aytganimni qiling dedilar. 2 yilda ikkita ko'zingizni ko'r, ikkita quloqingizni kar qilib mana aytganimni qilsangiz, harakat qilsangiz, to'xtamasangiz, uy olasiz dedilar. Men uchun bu cho'kayotgan inson xaska bo'lsa ham osiladi yashash uchun, tirik qolish uchun. Xuddi shunaqa narsa bo'ldi. Uyga keldim, xursand bo'lib pulga aytib berdim. Birinchi negativ pul bo'ldilar. Yana biz ham biznes deb qabul qilmaganmiz edi endi shu. Hozir mana kuzatuvchilarimiz orasida Oriflame desa, ha, bilaman, olish kerak, sotish kerak. Shunaqa tushunaman. Ha, bular xuddi shunaqa dedilar, yo'q. Na ko'ra karyerangni qil, magistraturada o'qishga uylaylik. Shunaqa o'jib odamni to'ladigan payt kelarkanda, nimadir biznes boshlash uchunmi, hayotiga nimadir yangilik olib kirish uchunmi, ana o'shunaqa paytida menga Oriflame uchradi. Bu biznesimiz ham ayollar qiladigan joy bor, erkaklarni o'zini vazifasi bor. Chunki bu biznes haqiqatan ham katta biznes. Shuning uchun mana shu ko'rib turgan uylaringiz bizani peshona terimiz, mehnatimiz, informatsiya prodajamiz, ya'ni hozirgi kun davri informatsiya sotish, ya'ni mahsulotni o'zini sotish shart emas. Informatsiya sotsangiz, onlayn uyda o'tirib ham biznes qilish imkoniyatlari ko'payib ketdi. Biznes qilish uchun pul kerak. Lekin bu yerda pulsiz ham pul topsa bo'ladi. Qanaqa qilib? Harakat o'rganib, yangiliklarni o'z ustida ishlab va o'sha yangiliklarni insonlarga yetkazib. Mana shunaqa deyman. Birinchi topgan daromadingiz qancha shu Oriflame kompaniyasidan topgan daromadingiz qo'lingizga tushgan pulingiz qancha bo'lgan? Men hech qachon besimdan chiqmaydi, juda zo'r savol berdingiz. Men har doim mana tarix to'g'risida, men endi baribir hamma o'zining tarixi bor. Shu joyda aytamanki, hech qachon biz tariximizni o'zgartira olmas ekanmiz. Nechta kvartirada yashaganmiz?
kim bo'lganmiz, lekin kelajakni o'zgartirish imkoni bor. Bor. Demoqchimanki, o'sha 11 ta kvartirada yashaganmiz-da, nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan, kimlardan prezentatsiya o'tgan paytimda qanaqa gaplar, bu tarix. Mana siz hozir aytayotgan birinchi mana oyligim RPM kompaniyasida 2700 dollar bir yilda yig'ilgan daromadim bo'lgan. Yig'ilgan 2700 dollarni birgalikda olganmiz. Hattoki buni ishonmaganlar, lekin bizada RFM kompaniyasining hamkorlari bo'lsa yaxshi tushunishadi. Info list deymiz. O'sha informatsion listda har doim oyliklarim yig'ilib boradi. Har qiynalgan paytimda, har menga yo'q degan savollar bo'lgan paytda, har prezentatsiya o'tgan paytimda, qanaqadir e'tirozlar eshitgan paytimda, "Eh, bu biznes meniki ekanmi?" deb doim ikkilanish bo'lgan paytda shu oyligimni ko'rardim, yig'ilib turgan. Va bu oylik, bu mehnat, mehnatim ekanligini ko'rib, motivatsiya olardim. Har bir insonda o'zining bir motivatsiyasi bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Lekin inson chetdan keladigan motivatsiyadan ko'ra samomotivatsiya deydi. Ichki motivatsiyani hech kim hech qanaqasiga sindira olmas ekan. U pulni nimaga sarfladinglar? Eslaysizmi? Albatta esimizda. U pullar bizda uy olishimizda xamir turishganmiz. Bizda shunaqa gap bor, ya'ni drujasi deydi-ku, shu uyimizni eng katta orzuyimiz uy olish bo'lgan. Va uy olishimizga fundament qilib olib, keyingi yilgi daromadlarimizga qo'shib, o'zimizni 3 xonali chiroyli remontlab. Qancha bo'lgansiz shu kvartira? 6500 dollar qilganmiz. Hozir necha yil bo'ldi Arflame kompaniyasiga kirganingiz? 2 yil bo'ldi hozir. Biz o'sha paytda oldin Arflame O'zbekistonga kirib ketgan bo'lgan, endi mana yana davom etyapti. Mana hozir 2 yil bo'lgan bo'lsa, 2019-yil 26-avgust. Go'zallik bo'lishamiz. Men har doim aytamanki, baribir hamma ayol go'zal bo'lishi kerakmi? Ayollarni ya'ni ichidan bu narsa endi go'zallikka intilish, oilada go'zallik, oilada sarimsarishda bo'lish, bizani biznesda esa mana shu narsa bor. Masalan, hamma ayollar har kuni psixologga bora olmaydi. Endi direktor deb e'lon qilamiz deyapsiz. Direktorlik lavozimiga ko'tarilish uchun nima qilish kerak? Direktorlik lavozimiga chiqish uchun eng avvalo inson qaror qabul qilishi kerak. Qaror qabul qilgandan keyin mana shu o'rganayotgan bilimlarni insonlarga tarqatish, ya'ni kompaniyamizning mahsulotlarini insonlarga onlayn internet magazin orqali olish imkonini tushuntirish. Bular qilayotgan ishlari hozir shu. Mahsulotlar to'g'risidagi savollarga javob beryaptilar. Undan tashqari qanaqa qilib olish imkoniyatini o'rganyapti. Buni lekin biz hali har bitta oilaga kira olmadik. Direktor degani kamida 21 kunda 5 million daromad degani. Mana hammaning qarindoshi bor, opasi bor, singlisi bor. Men mahsulot xarid qildim-da, yuzimni ishlatib ko'rdim, natijani ko'rdim-da, meni qaynagacham iltimos qildilar. Iltimos menga ham top bering. Opam so'rashni boshladi. Nima surkansa, yuzim juda chiroyli tiniqlashib qopti, qanaqadir zo'r. Qarabsizki, o'z-o'zidan biz informatsiya sotyapmiz. Bu bizda pul turadi. Mana yaxshi ko'ynaydi, tikuvchilarimiz yaxshi ko'ynaydi degan deylik-a. Mana shu ko'yningni kiyib chiqdim. Men dugonalarim so'radi, qaysi tikuvchi tikdi. Ammo ularga o'sha tikuvchining adresini berdim, lekin u tikuvchi menga bitta ko'yningni tekinga tikib bermadi. Lekin bu kompaniyada mana shu qilgan reklamangiz uchun, ya'ni siz taklif qilgan insonlarning xarididan kompaniya sizga sovg'alar va bonuslar chiqazib beradi. Undan tashqari chet el sayohatlari ham bor. Direktorlikda 5 million deydi, kamida-da? Da, kamida 5 million. O'zidan o'zi beraveradimi oylik qilib? O'zidan o'zi bermaydi. Qanaqa qilib o'zidan o'zi? Bular uning uchun harakat qildilar. Buning uchun taklif qildilar. Bular uning uchun mahsulotda gapirdilar. Navet seriyamizni gapirib o'tdilar. Mana shunaqa zo'r mahsulot ekan, ishlatib ko'rsatdilar. Hamma podpischiklari siz suradigan kremdan bizaga ham kerak deydi. Men aytdim, to'xtanglar. Aynan bular suradigan krem sizlarning yuzlaringizga tushmasligi mumkin. Mana bu joyi tekin maslahat. Sizni yoshingiz qanaqa? Yuzingiz qanaqa? Lekin hech qaysi magazinda bunaqa savol berishmaydi. Xaridor mahsulotni olishi, sotuvchining vazifasi esa sotishi. Buni maslahat berish shart emas, to'g'rimi? Qaysi mahsulotni olasiz deydi. Yuzim qurib ketdi, qanaqa krem desa, bilmasam qaysini ber desangiz, olib beraman deydi. Bizda esa biz har bitta insonga individual podxod qilamiz, so'raymiz. Yoshingiz nechada? Nima muammoingiz bor? Aynan yuzingiz qanaqa holat, qaysi joy? Bunaqa buyor tarafimi, teobrazka deymiz, qaysi tarafidan muammo? Ana shunaqa savollarga javob berib, biz o'zimiz to'g'ri javob beramiz. Ana undan keyin tavsiya beramiz. Ana undan keyin ular o'sha mahsulotimizni olib ishlatib ko'rishadi va bu mahsulotni zo'rligini bilishadi. Endi to'g'risini aytish kerak, ayollarimiz
bizde o'rgatilmagan bunaqa dars yo'q. Ya'ni yuzga o'qit parvarish qilish darslarimiz yo'q, to'g'rimi? Maktabda hech kim o'rgatmaydi. A bu yerda esa tekin konsultatsiya bera olamiz. Bizda gruppalarimiz bor, Telegramda, o'sha Telegram gruppalarida dumaloq videolar qilib, golosovoy chatlar qilib, hammasini tushuntirib beramiz. Hamma ham Alifemda to'g'ri ishlab ketmaydi, lekin hamma mahsulotni xarid qilishi kerakmaydi. Aqlli xaridorlarimiz juda ham ko'p. Ya'ni ular o'zlari uchun zakaz qilishadi. Aynan kompaniyani o'zidan olish haqidagi odamlar. Yoshlarga sizlarni ko'rayotgan, chetda ko'rishadi va O'zbekistondagi yoshlarga tilagingiz. To'g'ri, musofirchilik juda ham qiyin, oson emas. Mana biz O'zbekistonda bo'lib turib, Buxorodan Toshkentga kelib to'g'ri oyoqqa turib olganimizcha o'zi bo'lmagan, lekin musofirchilikda yurganlarga aytamanki, harakat qilinglar, o'zlaringizni bizneslaringizni ochishga, o'zlaringizni bizneslaringizni qurishga. To'g'ri, kundalik, har kunlik qilayotgan ish Xudoga shukr, lekin o'zingizni ustingizda ishlab, o'qib, nimadir biznes boshlash kerak. Ana bu biznesni yaxshi tarafi farzandlaringizga ham meros qoldiradigan biznes. Masalan, men hozir faxrlanaman. Hiç kim abadi yaşamaydı bu dünyada. Farzandlarımga bu biznesimi qoldirib ketish imkoniyati bor. Ya'ni kim kompaniyamizda shunaqangi joyi bor, meros qoldirish imkoniyati. Shunisi bilan men faxrlanaman va chetda yurgan ayollarimizga, erkaklarimizga ishlariga omad tilayman. Alloh barakatini bersin topayotgan daromadlarini. Bizneslariga rivoj tilayman. Ilohim hammani xonadonida tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Hech qachon orqaga qaramanglar. Bizani oldinda juda ham katta o'sha orzularingizdagi maqsadlaringiz kutib turibdi. Buning uchun orzu, maqsad, harakat va buning orasida albatta rejalashtirib ko'rish kerak. Reja bo'lsa va qarabsizki, katta rezultatlar bo'ladi. Hammaga omad tilayman.